assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar ushbu darsimizda sizlarga inkrement va dekrement tushunchasi ya'ni o'zgaruvchining qiymatini birga orttirish birga kamaytirish va undan tashqari o'zgaruvchining qiymatini birdaniga katta qiymatlarga oshirish kamaytirish ko'paytirish bo'lish usullarini o'rgatib <coughs> o'taman birinchi qiladigan ishim bitta ikkita o'zgaruvchi olib olaylik a va int, b int -yani, butun son tipida a va b o'zgaruvchini olaylik inkrement bu plus plus degani ya'ni a plus plus deytirgan bo'lsam bu inkrement tushunchasi hisoblanadi ya'ni a o'zgaruvchining qiymatini birga orttirish hisoblanadi mana mana bu yerga bundan oldinda aga qiymat berib qo'yadirgan bo'lsam masalan uh, bolsam, man, okay? a ni qiymatini teng bo'lsin yigirma ikki deb qiymat berib qo'yadigan bo'lsam mana orasini ochib a a ni qiymatini birga orttirish hisoblanadi ya'ni inkrement ni ekranga chiqaradirgan bo'lsak bu holatda <coughs> a ni qiymati yigirma uch bo'lib ekranga chiqishi mumkin bo'ladi mana yigirma uch inkrement va dekrement tushunchalarini ikki xil ko'rinishi bor ya'ni prefix va postfix deb yuritiladi ya'ni oldin keluvchi inkrement va keyin keluvchi inkrement deb yuritiladi mana bitta farqini tushuntiray buni izohga aylantiraman bu qatorni ya'ni ikkita slash belgisini qo'ysam bu qator hech qanday vazifa bajarmaydi mana bu yerga a plus plyus deb yozaman ya'ni system oprint au plus dasturimizni ishga tushiratirgan bo'lsak u holatda bu natijamiz bizga yigirma ikki natijani chiqarib beradi ya'ni post fix holati ya'ni deb yuritiladi buni chiqarish amalga oshirilganda ekranga a ani qiymatini chiqarib so'ng uni qiymatini birga orttirib qo'yadi mana shu qatorimizna ikkita qilamiz control d tugmasini bosib va shift f 10 tugmasini bosib dasturimizda ishga tushirayotgan bo'lsak bu holatda bizga mana birinchi yigirma ikki va undan keyingi qatorda uni qiymati yigirma uch bo'lib namoyon bo'ladi ya'ni mana bu yerda ani qiymati yigirma ikkii yigirma ikkini ekranga chiqaryapti so'ng undan keyin uni qiymatini birga orttirib qo'yyapti va keyingi qatorda o'sha keyingi a ni qiymatini ekranga chiqarishligi mumkin bo'lveradi e, prefiksli holatini ko'radigan bo'lsak ya'ni o'zgaruvchini e, o'ng yoki chap tomonida qo'llashligimiz mumkin birdaniga ikkala tomonga qo'llay olmaymiz mana yani, xatolik ko'rsatadi e, yoki o'zgaruvchining o'ng tomoniga yoki chap tomoniga qo'llashligimiz kerak bo'ladi bunda nima ish nima ish sodir bo'ladi bunda avval hisob kitobni amalga oshirib keyin natijani ekranga chiqarishligi mumkin bo'laveradi mana bu holatda natijamiz 23 bo'lib chiqyapti xuddi shunday dekrement tushunchasi bu e, minus minus hisoblanadi ya'ni o'zgaruvchining qiymatini birga kamaytirish hisoblanadi buni ham o'z navbatida prefiks va post holatlari mavjud bo'ladi mana a ni qiymati yigirma ikki minus minus a deb yozatirgan bo'lsak uni qiymati birga kamayib qoldi minus minus a minus minus deb bossak bunda birinchi a ani qiymatini ekranga chiqarib so'ng uni natijasini birga orttirib qo'yishligi <coughs> mumkin bo'laveradi mana shunday tartibda biz inkrement va dekrement nimalardan tushunchalardan foydalanishligimiz mumkin bo'laveradi xohlasak buni mana bunday tarzda yozishimiz mumkin b teng bo'lsin a minus minus ko'rinishida ham e, yozib buni e, ekranga qiymatini chiqarib e, olishligimiz mumkin bo'laveradi bunda a ni qiymati mana bu yerda yigirma ikki edi e, u o'zini qiymatini b ga uzatib berishligi mumkin hisoblanadi xuddi shu holatlarda bizda o'zgaruvchining qiymati birga ortishi birga kamayishi mumkin bo'ladi xolos faqat bu plyus plyus va minus minus ya'ni ikkita pilus va ikkita minus uchun kuchda ya'ni buni ikkita ko'paytiruv ikkita bo'lish foiz belgisi ya'ni ikkita bo'lish qoldig'ini olish amallari sifatida qo'llab bo'lmaydi faqat qo'shish va ayirish ya'ni ikkita plyus va ikkita minuslar uchun ishlatishligimiz mumkin bo'laveradi endi biz xuddi shundan foydalangan holatda bitta o'zgaruvchining qiymatini birdaniga kattaroq songa ajratishimiz ya'ni b teng bo'lsin a plus yigirma deydirgan bo'lsak birdaniga a ni qiymatini yigirmaga orttirish yoki bo'lmasa shu joyga mana bunday yozishimiz ham mumkin a teng bo'lsin a plyus yigirma Iı, ya'ni mana bu yerda ani qiymati 22 22 edi bunga 20 ni qo'shsak mana bu ani qiymati 42 bo'lib namoyon bo'lishligi mumkin buni qisqartirilgan yozuvi bor ya'ni bu o'zlashtirish amalini qo'shish ayirish ko'paytirish bo'lish amallari bilan birgalikda ishlatilishi deb yuritiladi u quyidagicha yoziladi ya'ni tenglik plus tenglik minus tenglik ko'paytirilgan tenglik bo'lingan e, va oxirgisi tenglik belgisi bilan foiz amalni birgalikda ishlatilishi hisoblanadi e, bu holatda e, biz ushbu e, amallarni ketma ketligini e, yozib ishlatishligimiz mumkin bo'ladi ya'ni o'zgaruvchini qiymatini birdaniga bitta o'zgaruvchini qiymatini bitta songa orttirib yuborishligimiz mumkin bo'ladi u quyidagicha yoziladi a plyus teng e, yigirma qilib qo'yadigan bo'lsak bu holatda ani qiymati birdaniga yigirmaga ortib ketishligi mumkin bo'laveradi mana dastur natijasini tekshirib ko'ramiz <coughs> mana bu yerda mana natijamiz qirq ikki bo'lib namoyon bo'lyapti e, xuddi shuni minus teng ko'rinishida e, yozishligimiz mumkin man a minus teng 20. bu holatda e, bizning dasturimizni natijasi 2 bo'lib chiqadi ya'ni a ni qiymati 22 ikki edi undan yigirmani ayirib turib yana a o'zgaruvchiga qiymatni uzatib berishligi mumkin bo'laveradi xuddi shunday buni ko'paytirish amali bo'lish amali mana ko'paytirish amalini yozib ikki qilib qo'yig ya'ni buni ikkiga ko'paytirak a ko'paytirilgan teng ikki qilib ko'paytirish belgisini o'zlashtirish buyrug'i bilan birgalikda ishlatishligimiz mumkin mana natijaga e'tibor qiraigan bo'lsak qirq to'rt qiymat chiqyapti ya'ni yigirma ikkini ikkiga ko'paytirib beryapti mana bo'lish belgisini qo'yatirgan bo'lsak u holatda natijamiz o'n bir bo'lib chiqib beradi ya'ni a, bu quyidagi e, e, ketma ketlikni nimasi bo'ladi bu a <coughs> teng a bo'lingan ikkini e, qisqartirilgan holatda yozilishi deb yozsangiz bo'laveradi bu java dasturlash tilini e, qulay imkoniyatlaridan biri hisoblanadi xuddi shunday buni e, foiz belgisi ya'ni bo'lish qoldig'ini olish bilan ham qo'llashingiz mumkin mana to'qson yozay uch e, yozaytirgan bo'lsak bunday holatda yigirma ikkini uchga bo'lganimizda qoldiq bir chiqishligi e, mumkin bo'ladi xuddi mana shunday holatda siz o'sha e, inkrement dekrement tushunchalarini o'z e, dasturlaringizda qo'llashingiz mumkin va qo'shish ayirish ko'paytirish bo'lish amallarini o'zlashtirish buyrug'i bilan birgalikda qo'llagan holatda uni birdaniga ko'paytirib birdaniga qo'shib birdaniga orttirib birdaniga kamaytirib yuborishingiz ham mumkin bo'ladi